Amat yog' mahsulotlarini xarid qiling, 7889 raqamiga SMS qilib yuboring. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Zo'rtava telekanali boriga baraka teleshousi. Yana bir kere didorlashtirganimizdan benihoya xursandmiz. Barchaga zo'r kayfiyat hamrohligini istab qolaman. Eslatib o'taman, o'yinimiz boshqamiz. Yiqilish boshladi. Demak, xaridori yo'lda deyishadi-ku. Amat savdo belgisi. Amat mahsulotlarini xarid qilas, Sticker 13 promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Amat mahsulotlari, yog'larimiz bor, vaflilar bor, pichinilar bor, tez pishadigan lapshalarimiz bor. Xullas, makaron mahsulotlari barchasini xarid qilasiz. Yuqorida aytganimdek, mana shu yerdagi stikerni o'chirgan holda 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Omad kulib boqsa, xudo xolisa, sizni ko'rsatuvga taklif etamiz va ko'rsatuvda ishtirok etib, yaxshigina sovg'alar bilan ketasiz. Chunki bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketgan emas. Shuningdek, Yusel hamda Mobius abonentlari o'yinimizda ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritishadi. Buning uchun esa albatta 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborgan holda bir kunlik internet paket xarid qilasiz va umid qilamizki raqamingiz chiqsa sizni taklif etamiz. Bugun aynan Yusel hamda Mobius abonentlari 2 kishi mobil uyali aloqa telefon, ya'ni smartfon yutib olishlari mumkin bo'ladi. Uning uchun esa hozirdan boshlang, ya'ni 5560 raqamiga 7 raqamini yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Xudo xolisa ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi. Va bir aksiya haqida ma'lumot bermoqchi edim. Demak, Amat savdo belgisidan aksiya lapshalarda 5 ta Damas o'ynalyapti. Uni to'g'ridan-to'g'ri yutib olishingiz mumkin. Bu yerga kelmasdan uyda o'tirib. Shuningdek, Amat pichinilardan 5 ta Damas, 3 ta elektromobil bor. Zamon talabi elektromobilimiz bor. Shuningdek, Amat yog'lardan 20 ta Damas, 50 ta skuter qo'yilgan. Qoyilmisiz? Marhamat, ishtirok etib, mana shu yerga kelmasdan turib ham to'g'ridan-to'g'ri yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Va mahsulotlarimizda hisobsiz maishiy texnikalar, judayam ko'p maishiy texnikalar bor. Ularni ham shundoqqina yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, umumiy hisobda 30 ta Damas, 3 ta elektromobil va 50 ta skuterni to'g'ridan-to'g'ri yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, boriga baraka kelishovsi, ishtirokchi taklif etarkanmiz. Umid qilamanki, ular bugun zo'r sovg'a bilan ketadilar. Sababi bizda 3 ta avtomobil o'ynaladi. Dastlabki ishtirokchimiz Andijon viloyatidan tashrif buyurganlar, Sardorbek, marhamat. Keling, Sardorbek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Sardorbek, yaqinroq tursangiz. Tomoshabinlar uchun o'zingizni tanishtirsangiz. Men Sharif Sardorbek, Andijon viloyati Jalaliddin tumanidan keldim. Xo'p, aynan mana shu ishtirokchimiz haqida video rolikimiz bor. Birgalikda tomosha qilamiz va yaqindan tanishib olamiz. Marhamat, monitorga. Men Sharif Sardorbek, Andijon viloyati Jalaliddin tumanidan keldim. Kasbim usta. Bozordan, Amat mahsulotlaridan, makronlaridan, vaflilaridan xarid qilib jo'natgan edim. Menga bog'lanishib, ishtirokchiga aylandingiz deb aytishdi. Xursand bo'lib ketdim. Nasib bo'lsa, mashina yutib ketish niyatimiz bor. Siz bilan birga kimlar kelishdi? Men bilan birga ayam, tog'am, kelinim, shopir akamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Shu yerdan turib bir duo qilib tursanglar, xudo xolisa yaxshi sovg'alar bilan ketadilar. Obbo, xaridorcha yo'lda de. Shu makro mahsulotlarini hozir birozdan keyin ustoz chiqsalar, anta karchiga qo'rib turishdi, shuna qo'shib yuborishadi, bir zo'r bo'ladi. Yaqinroq kelavering, mana shu yerga bemalol qo'rqmang. O'yinimiz davomida mana shu joyda turib, tugmachalar bosishingiz kerak bo'ladi. Keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchini aniqlashdan oldin so'ramoqchi edim sizdan, Amat mahsulotlaridan nimani ko'proq xarid qilgan edingiz? Ko'proq vaflilaridan, pechenyegi yog'idan ham, makrondan olganmiz. Hammasidan olganmiz. Ha, o'shancha chiqishingizga makaron ag'darilayotgan ekan. Makrondan olganmiz. Xo'p, hozir bizga tasodifiy raqamlar generatorini taqdim etishsa, raqam aniqlaymiz, tugmachani bosib berasiz. Bismillah. Keyin ko'rsatuvimizning ishtirokchisini aniqlaymiz, azizlar. 90 kodi bilan 332. Demak, qo'ng'iroq qilishadi hozir muharrirlarimiz, bog'lansak gaplashamiz. O'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. 24 ta tugmachi, 24 ta ketak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechta desam, shuncha ixtiyori tugmachani bosasiz, o'sha sovg'alar chiqib ketadi. To'xta Murod aka ham Otabek chiqishadi, sizga sovg'a taklif qilishadi. Ular dallolni bilasiz. Agar sovg'ani olsangiz, o'yin to'xtaydi. To'xtamasdan oxirgacha keladigan bo'lsangiz, 2 dona tugmacha qoladi.
bittasini tanlaysiz. O'sha tanlagan tugmachalaringiz sovg'a sizniki bo'ladi, uchib ketmaydi. Qiynamasa? Yo'q, tushunaman. Boshlaymiz. Omad sizga yor bo'lsin. Sardorbek, qo'llab turinglar aziz tomoshabinlar. Boshlanishiga ixtiyoriy 3ta tugmachani bosing. Beginaxon, chiroyli qarsiqlar, Felize modalar uyidan taqdim etilgan liboslar har doimgidek. Birin ketib 3ta sovg'a chiqib ketadi. 2 million so'mlik voucherimiz chiqib ketdi boshlanishiga. Million so'mlik voucherni yetaklab ketdi. Million so'mlik faqat pulliklarni chiqarib yuboryapsiz. Hop, yana 3ta tugmachani bosing. Ixtiyoriy 3ta tugmacha. 1 2 3. Yinaxon, marhamat. Chiqib ketadigan sovg'alarimiz. 5tasi birda maishiy texnika. Anjancha oshini rasiyaganga o'xshaydi. Katta sovg'alar chiqib ketyapti. Faqat yiri-yiri sovg'alar chiqarib yuboryapsiz. Salfetka, va nihoyat. Shu bekor salfetka chiqib ketdi deb peshina terini artarmidik? Bo'ldi, joyni almashtirib qo'yamiz hozir. Joyga qo'yib qo'yamiz. 10 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Bo'ldi, Nigohon. Bizda ishtirokchimiz bor, hozir bog'lanamiz, bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Hozir almashtirib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muzaffar aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, Zo'rtava telekanali, boriga baraka teleshousi. Ismim Muzaffarbek. Aha. Tanishsak ismingizni. Aka, men Toshkent viloyati Bo'ka tumanidan Alisherman. Jalilov Alisherman. Alisher, siz Amat savdo belgisi mahsulotlaridan nimadan xarid qilgan edingiz? Ko'p narsalar olgan bo'lsak kerak, bolalarim jo'natgan. Men endi o'sha moy mahsulotlarimi, nima deydi? Moymun, moy. Bolalarim olganda? Ha. Bolalaringiz olgan uyga ro'zg'orga. Uyga, o'sha ro'zg'orga nimaki kerak bo'lsa olingani shuda. Tushunarli. Sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz, kelasiz-a, xudo xolasa. Xudo xolasa, mayli, Muzaffar aka. Bo'ldi, kelasi juma oqshomida ko'rishamiz. Rahmat kattakon. U qachon xabarlashamiz? U menga aytishadimi yo? Ha, muharrir qizlarimizga qo'ng'iroq qilishadi, juma oqshomi jonli efirda bo'ladi ko'rsatuv. Xudo xolasa, rahmat Muzaffar aka. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Xo'p, keling ustoz, assalomu alaykum. Ustoz to'xtamratga masizim. Assalomu alaykum. Xo'p. Hozir ustoz, bir daqiqa, bu yerda bitta ochilmagan tugmachamiz bor. Shunaqami? Ha, ha, ha. Bitta tugmacha qizimiz biroz adashlar, mana shu tugmachani ham chiqarib yubordilar. Demak, rozimisiz mana shu chiqarib yuborgan raqamingizga? Yo'q, bu turursinmi? Rozi. Yo, buni bosib qo'ygansiz. Buni bosib qo'ygansiz. Bu bosmaganingiz chiqib ketganiga rozimisiz? Roziman, turursiz. Rozilar. Demak, buni ochamiz. Ochamizmi? Ochamiz. Ochamizmi? Ochamiz. Uchtasi birda maishiy texnika. Mashina emas. Eng asosiysi 3ta mashina turibdi. Sardor bey, qo'rqmang. Hammasi yaxshi. Yaxshi. Endi bizni savdomizni bilasiz-a? Biz savdo restoran oldin sovg'alarni taqdim qilib ko'ramiz. Ma'qul bo'lsa olasiz. Ma'qul bo'lmasa o'yinni davom ettirishingiz mumkin. Sovg'a taklif qilaymi, qilmaymi? Qilib ko'raveraman. Taklif ko'raveraman. Bo'lmasam zo'ridan boshlayman. Xo'p. 10 million bersam o'yinni to'xtatasizmi? Ozgina o'ynab ko'raylik sen. 5 million deyman. O'ynab ko'raylik.
از گنا اونا کرده. دوم متر دوم متر ترانس. یا یا خمده ما دور نیست. یا استایل بیلدیس. اونا پیروی لی از گنا. من 10 میلیون دیگرم در رو سبب نمیاد بیارم اندی. من بیتی گپ گپ برم هر دایم. آتبیک مرزا خاله. سلام علیکم. استاد میمبار. خوب خیتر و من خورک کتام. بود آدم توی سورسین هیچ کی برد دیده. سیز من سورا گنزیم اشتیم ده. شانچون من در رو 10 میلیون تو خواه کردم سیزگه. اوینا پیروی لی از گنا. اوینا پیروی. اوینا پیروی است مویلا پیروی است مزار داره که. اوینا پیروی لی. اوینا بول. اوین یه خیتام زنده بودن فکریت بارم از اوین ده دیمای که امید خلا مسکی سردار بیک بگن یک سال گلر من کیت دار. سردار بیک عمومیت کنده جدیم زور خلا یشته افتادم بیل ترتت امکاناتینگس یخشه. این اختیاری کی دانه توی مچن باسین؟ من اشون کیت سوغه هم چکی کیت داده مرحمت چکی کیت ریان سوغه دکورم از گوگل یه هی بولر کنود یه انجای مشغله داره کریوش ماشین است ماشین فقط کریو دیگه کوب کنن یوتاکشارم از شخص اوزمیم خون را قلیش توای تربوگر قلی یازب سورش یابد کیچراس آکی بر سوالم از بار لب به دیسم نگی اما سودا بیرونی مخصوصا تاشکین شهر ده یوق دیش وادت تاشکین شهر ده یوق بوده من سعی رقم ایتام من شروع کنم خون را قلب بر توپالک سیلر سلرگه سر اطراف دیگی دوکانلر گیم یه قصی بیار شده اون چی نیست؟ اینا دوکانلر ده کرب سور سیلر دوکانچیلر البته بو مخصوصا تاپ کشید دیمک 90 کد بله 150 0300 رقمه اینا تاشکین شهر ده بیم ولاد من شروع کنم خون را قلب اما سودا بیرونی مخصوصا لرده تاپشیلر ممکن آتبی مرزا حالم سلام علیکم تبریک رم خوی برم قلبه مبارک حاضی اند ایران لنه فوزل بولید ایران دیم یوتک بگن قلبه لر کنید آه فوزل فوزل اوچو اوچ اکسر تایم اوتن همه از کنترولینگز ده سردار اکی یخشه مستیز یخشه رحمه یمان مولید تو این اکی اکی جان تکلیف بریم آزگین اوینا کنید آه اشتا ها لسل قچه آچلاده دیمک بیتنر سکی تورس اون هم کورسیز بلوردیم حالات رکلام پایت تا سلام علیکم اشکال دیلنم ویدیوگلر دنم دالد بوده تا باس بودن دیگه نه یه این کارن داشتن باس دیسه باسش کرده که اشکال دیلنم میکروفون بیم ولار آلیلر السلام علیکم جالا کدودن کیل دیلر ها جالا کدولر یا اسم؟ الله یا شکریا رست طبیعت زور جایلر میچکو پرگم من بله بزگم. البته. اوه میبرم بگم نه. حالا را آبکر کیتمه خواست ترکتورشون. سلرگیم بزده سوگا بار. بزده سخی خامی لرمز. امت سودا بیلگیس. هر سفر بزگی سوگا آبکیلش هست. سوگا آبکیلش هست. بز استاد بلند توخت امرت که املان کرک کل بلند کاب کیتی آب. دیش مزد کت مستن لوزلر بگم سلرگیم سوگا تیرلا پای دیش تراش لرمز گه. اون آب چکم که آب کیتمه این دالی هاست. نیو دوبنا کرک کل بلند کیلو آب کیتیش نیچن. آماده بودم هم از گناه کتام بسیم بس خدیم پیت لرم کی بله دامه تام سردار بیک اختیاری بردینگ آماده اینگز برند مرت بر تکلیف میام یشت نه انجالی بود رو شیشت کل زدگی گفتم یشت هم زدگی یشت هم آتبی آه چرا آتب یشت ماشینه ترپ دی خواز یشت میله آه از بول چطور کسیم میمیم من یشت هم بار دوار زدگی مال مال شد تمال لکن اگه سردار بیک اختیاری یعنی یکی تو کمچه نباسی من شو ایکی تا سوغه چکی که تده لابو چکی که تده جوز سلگی کره ماشینه ده بو این اصلا سیگه تختلن آرده بازارده آب کلش که اون زیان ماشینه با مزین ده اون ایکس چکی یا سردار بی بیتو قبلا کیت خیانت کسی تو را کالیس کلی استاد سوزدن یادت چقدر شکل دی
Eştimem görmedin zaten. Sözlerimi yodlap çıktım. O zaman... Şuna kadar zor taklifle yodlap geliyordum yüden. Ben aslamı eşitken istiyorum. Eşitken misin? Kaysa şile bu? Siz aşırlıyız bütün Uzbekistan'ı eşitken. Oy neysen, oy neysen. Bir yodlap oldu, sizler mi kütü yaptı? O zaman bir kat, bir kat var ne yakında? Yüge var mı, şuna kadar bir ayet yürüsek yani mi? Oy neysen, oy neysen. Ben o Bareke bareke üçün katlayacağım ben. Ha şu koşuk da aslında gel buyur. Hani şunu getirdiğim payet geldi de hazır. Oy neyse. Ya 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 halı var, demez var, demez var. Halı ustaz, halı demez var, ümit var. Ustalarga zorda doğru mu? Yedi de şakırtı bas var lan. Ben sizge ne dedim? Siz anca önce okumun için. Karı bilgenle para bilgiydi. Ben doğru yıl beş yıldan bir tecrübeli bu kaldım. Şancım başlanışına ettim ki şu bana kroket etmezsin 10 milyon dedim. Çünkü yakında hali yaptırım ben 10 milyon bir hemen. Halen oynayın halen. Kaça verdiniz? 10 milyon. 10 milyon? Yamanmaz. Hazır eğer yoksa bir pas durup 5 milyon buladı. 2 milyon. Davas var o halı. Ha ha ha. Topu topu. Ha, o yüz binip ki gelmesin bunu. Yok en. 10 milyon yaman mesele lakin Halıcan 10 milyon ne dediniz? Yaşı. Ooo işte hakikat ben etkilerdim çiçe koştunum ya. Yaman bu mesele. Serdar'ın 10 milyon kem mi? Yok yaşı buldu. Yaşı. Lakin demez barbar hali gibi ne dedi yüreği anak durdu da. Lakin derselerim yaşı katta soğukladı. Ben taklif vereyim ki yok. Bir dinliyorum. Yok yok verin siz. Ben yakala. Bir yapar. Ha. Şu koşuğunu uzun git beri aşağıda yürü. Yok bir de bana bana kara yürüyor bana. Oynaysan, oynaysan, oynak sırat koymaysan, oynaysan, oynaysan. He usta, şu ahır barı barı hafızı bu keterle bu değil bende. İhtiyarı iki tane tükmeçe. Notebook. Smartphone. Yaxshi. Endi sizga qiymati pastroqdan chiqarishni boshladik. Xo'p, ixtiyoriy endi 4 ta tugmachani bosing. Ixtiyoriy 4 ta tugmacha. Xohlagan tugmachalaringizni bosing. 1 2 3 Yana bitti. Ha, yana bitti. Tört. Tört, ana. Tört da sovg'a chiqib ketadi. Uch million so'mlik voucher chiqib ketdi. Tikuv mashinasi chiqib ketdi. Skuter chiqib ketdi. Va to'rtinchi sovg'a. Tropik tur sayohati chiqib ketdi. Keling Otabek Mirza g'olib. Sayohat ko'zimiz boramiz Sardor aka, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, taklif beraman endi. Yaxshi taklif beraman. Anjancha taklif beraman. Anjancha. Tezroq beryapmiz, bugun umuman taklifimni birov eshitmayapti ham meni, sezyapsizmi? Ha. Bir qarasam siz ketyapsiz, bir qarasam ustoz yurtyapti. Bitta skuter. Xo'p, bitta televizor. Xo'p, qo'lni bering, qo'lni bering. O'ynang. Bitta noutbuk. O'ynang lekin. Va anjali, anjali nalda chiqa mumkin-da. Ya 2 milyon plan koştum bana, 5 tane arsa, ana. Kalep oldu taklif. Ek kopayıp geçti. Ana. Sardor akenin mi buldu? Bulmadı. Aka. He sen, menge kara, menge kara. Ya. Aka. Numalar verdiniz. Karakası ki akayım bu arada. Hop, yo yo. Pasportin korsat. Ben taklif, ne mi buldu? Yo yo yo, ben taklif bir yerim. Ben oynat yoramız yani, bitti bas göre elisi. Yo oynayın, oynayın, oynayın. Oynayıp korsatırlar ya.
Bekar kıldılar lakin. Beşteler seferdim. Aşıların bekarga etkarını yok. Skuteriyem var içinde. Serdar Eke şagirdler sol aylantırıyormuş ki. Bu amaca. Kelin, üçte tükme çanı basayım. Tortta sağlamız kalsın. Nigina Han, merhamet bana şu üçte sağlığını Sardar Bey çıkarıp yubar yaptılar. Planşet! Kollap duruyorlar, beyim alal, beyim alal. iPhone 15. Televizor. To'rtta sovg'a, havo sovutgich 5 million so'mlik, 20 million so'mlik voucher hamda Damas avtomobilimiz qoldi. Imkoniyat zo'r. Ha, kelinglar, o'ynaysan, o'ynaysan deb kelyapsizlar. Bitta chiqsak hal qila olmadik, shunga ikkalamiz chiqyapmiz. Bitta chiqib Sardorga kuchimiz yetmadi. Ustoz, Sardor bey. Bir eski takliflardan ayting, ko'nmasa men kelgan yangilardan aytaman. Yaxshi sovg'alar aytaymi, aytmaymi? Ayting. Qani endi ayting-da deb esiz. Ayting. Xo'p. Yomonmas. Ya yomonmas, to'g'ri. To'g'ri. Sardor aka, hayajon muammo yo'qmi? To'g'risini. Ozgina bor. Hayajonlanmang aka, hammasi yaxshi bo'ladi. Zo'r. Eng asosiysi qani zo'r sovg'alar turibdi. Bugun Damazda ketamiz shekilligi anchanga. Men taklif beray bo'lmasa o'ylab turing. Ustoz maylimi? İltimos, bir de taklif edin. Ben tuzurağa sovg'a berish uchun o'ylab turibman. Ha shuni o'ylab turing, tuzurog'ini men ungacha yaxshi bir sovg'a berib turaman-da. Qani? Qani Sardor aka? Xo'p, men taklif beraman. Keling. Hop, sizga sovg'a beraman men. 10 million so'm pul. Bir. Bitta skuter. 10 millionni qo'yib olib skuterni yurishga. Bitta skuter. Bo'ldi. Bo'ldi. Qo'shing. Hozir ustozi 10 millionlar 5 million bo'lib qolishi ham mumkin desa. Oy vasrekmikin, nima qilsak-ku deb o'ylab o'tirganlar edi. Yo'q, qo'shing hali, qo'shing. 10 million so'm pul bitta skuteri bilan. Haladenni bilan gaz pilta qo'shing. Lekin oxirida qarang. 3ta mashina bilan qolib, o'tgan safar ko'rdinglar-a? Bitta 2 million so'm olib ketgan paketlar ham bo'ldi. Uni ham esdan chiqarmang. Bitta hozir mana xovut sovutgich 5 million so'm, 20 million so'm ham bor-da Damasdan tashqari. Uni ham o'ylab ko'ringlar. Qo'shing. 10 million so'm pul skuter. Qo'shing. Nima qo'shaman? Yo, zo'r narsa qo'shib qo'ydi, qanaqa qo'shadi? Yaxshi. Otabek qo'shing yana o'zingiz. O'zingiz. Xolajon, nima qo'shib bering? O'zingiz qo'shing bitta narsa. Ya, ayting, ro'zg'orga nima kerak? Nima qo'shib bering? Nima? Xolajonni qo'shing. Otabek aka, Otabek aka. Yangi chekka chiqqanda? Otabek aka. Yosh oilamiz, yangi chekka chiqqanmiz. Xolajonni bilan gaz pilta qo'shib bering. Yosh oilaga bitta qaladeylik degan. Ha, yosh oilaga. Ha, bo'lmasam skuter bilan 10 million olib tashab qaladeyimdan mana qilib berib yuboraman. Ha, 10 millionni olib skuterga yosh oila o'tirib aylanadi, chalaqa to'xtadi. Yo, nima deyapsiz, yo? Ustoz, faqat qaladeylikdan narsa olib chizib ko'rib yotavermaydi bular, aylanadi. Qaysi yosh oila oila aylanadi? Hozir uyda o'tirmaydimi ikkalov gap. Sizlarni davringlar dedi yosh oilalar aylanmas. Hozir yosh oilalar ko'chadan uyga kirmayapti. To'g'rimi ola? Ye, bo'ldi aylanishdi. Bittasini qo'shib beraman. Qaysi birini qo'shib bering? Sardor. Qo'shing kavoni ham. Qo'shing qatadi. Ya, hisob sarf barakat, uka. 10 million pul skuter va gap yo'q, bittasini qo'shib beraman. Va qo'shing kavoni ham. Yo, o'ynang bo'lmasa, o'ynang. Hozir namoz chiqib ketsa bu narsalar bo'lmaydi aka, lekin aytib qo'y. Qo'shsangiz barak aka. Qo'shib bersangiz barak. Ha, qo'shib beraman deb bittasini tanlang. Qaysi birini? Qo'shib bering, qo'shib bering. Qo'shing.
Biz hozir yaxshi keldi 10 million pul bitta skuter, xalidinli yoki gaz plitadi. Odamlar ko'rmadingizmi? Onyx bilan Damas turganda bitta gaz plitaga o'yin to'xtatgan paytlari bo'ldi. Otabek aka, bizni mahalladan birinchi marta chiqishi, bizni ishi nimamiz, Jalaqada mahallamiz. Qo'shib bering, hozir hamma ko'rib o'tiribdi bizni, duo qilib jo'nating. Yo'q. Mana qarang, o'zi kechqurun nima ish bilan shug'ullanasiz? Anjondan chiqqanlar son sanoqsiz bo'lib ketdi. Yo'q, Jalaqada qaysi mahalla aka? Guliston. Guliston mahallasidan birinchi ana o'sha mahalla Anjonga qo'shilmaydi-da ko'p. Yo'q, qo'shiladi. Guliston mahalla qani mana biz ko'rib turibmiz. Guliston mahallasiga aylanganlik salom Jalaqada o'ringlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Tez-tez kelib turinglar shunaqa. Sizlar bilan o'yin qiziq bo'lar ekan. Gap yo'q. Dangal ekan Guliston yigitlari. Bo'ladi aka, ikkalasidan bittasi ayting, qaysi birini qo'shib bering. Hozir ikkalasini ham qo'shib bering. Chiqib ketib qolaman aka, meni ham qiynamang. 10 million pul, bitta skuter, ikkalasidan bittasi, qaysi biri? Gaz plita yoki muzda, xalidinlik, muzlatgich. Qaysi biri? Ikkalasini qo'shib bersangiz yaxshi bo'lar, Otabek aka. Gazni nima qilasiz aka? Muzlatgichni olsangiz. Yoz kelyapti aka. Bu yoq o'tinda ham bo'lar aka, o'choqda shirin bo'ladi osh. Xalidinlik. Xalidinlik bu. Ek! Bo'ldimi aka? Baraka. Ey baraka! Sardorbek. To'g'ri qildingiz, Sardor aka. To'g'ri qildingiz. Demak, siz tabriklayman, muborak bo'lsin. Rahmat. Skuter 10 million so'm hamda muzlatgichga rozi bo'ldingiz. O'yin to'xtadi. Oxiriga yetkazib qo'yamiz, bitgan bo'larsiz. Ha. Bir bor uzr so'rayman. Gaz plita qo'shib bera olmasam, mana homiylarimizdan sizlarga sovg'alar bor. Mana shuni yana o'chirib, yana jo'natinglar. Yana kelinglar, Gulistonliklar. Gap bo'lishi mumkin. Endi olaversam hech narsa demaysizlar-a, o'sha biru-biru. Endi olaveraman. Ha, bu lagani hammidi? Yo'q, lagani qolsinmi? Uyda lagan yo'q edi, shunga mayli. Rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, rahmat, salomat bo'ling. Aha, bugun banket ekan, kechqurun. To'rtta sovg'amiz qolgan, havo sovutgich 5 million so'mlik, 20 million so'mlik vacher hamda Damas avtomobili. Oxirda bosaman deb niyat qilib qo'ygan tugmachangiz bormi, yo'qmi? Yoki shunchaki o'ynadingiz? Bor, bor. O'sha tugmachani bosib qo'ying. Mana shu tugmachani oxiri qolganda bosardingiz, to'g'rimi? Sardorbek. Sardorbek. Ikkita tugmachani bossang, ikkita sovg'amiz qolsin. Nima sovg'alar chiqib ketardi agar davom etganimizda biz va Sardorbek oxir nima yutishlarini hozir birgalikda bilib olamiz. Bir necha daqiqa. Havo sovutgich chiqib ketardi. Besh million so'mlik voucher chiqib ketardi. 20 million so'mlar Damas qolardi. Ha, Otabek? Xola, bitta narsa kelishib qo'ylik. Hozir nabodda Damas qolsa Xudoga savorish yo'q. Endi chunki men ham yaxshilik tilab sizlarga endi masalan 5 million so'm qolib ketishi ham mumkin edi, to'g'rimi? Sardor aka shuni o'ylab sovg'alab berdi. Bu yigit ko'zlariga qaranglar, yig'lamaydi deyapti. Otabek. Bu yoq ekan. Men nima dedim? O'ynang dedim. Bo'lmasin. O'ynang dedim. E, nasib ekan, nasib ekan. Ustoz, menga qarang. O'tgan safar ko'rdik, hali Damas yutayotgan ayol nima qilgan? Qo'ying, unaqa aralashib yaxshim kelishi bo'ldi. Men bildim, shuni o'ynang deb aytdim. Xo'p, endi siz endi bir yonayotgan narsa kerasin sepmaylik endi hozir 5 million so'm qolib ketishi ham mumkin edi-ku endi hozir. Ertaga men Jalaqada xizmat safarlari bilan boraman, Guliston mahallasiga boraman. Kilorishimga bannerimni qo'yib X chizib qo'ymanglarmi qilib? Qayt televizorda ko'rsa ham boshqa kanalga oladigan qilib. Iltimos sizdan shuni mana shuni chuqurlashtirmaylik, kavlamaylik bo'ldi. Yo'q, men aytmadimmi shu gapni? O'ynang dedim, ha? Ya. Nega chalkashtirasan bu yigitni? Men chalkashtirganim yo'q, yaxshi narsalar. 10 million pul berdim, skuter berdim, muzlatgich berdim. Mana bir savat. Bunday qiling. Yo'q, nimaga? Shuncha narsa berdim, yomon bo'lmadi, siz bunday qiling. Bitta ko'ray, bitta. O'zing chiqib ketdi. Siznikidan ko'ra bo'lmasa bularni ko'raman. Hey, Otabek. Biz ko'rsatmaymiz. Bo'ldi, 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 qalay. Otabek mana. Ha, aka.
Ha ha ha, aka. Men mashaqda bo'laman. Hey, qaqit. Demak, ha ustoz. Ali Muhammad Karim Soyib qo'shig'i bor edi. Ada bo'ldi mug'anni. Yo'q, voy aramjon, jon aram. Ha o'shadi. Men so'zini qarab kelay oxirgacha deraman keyin. Ashula o'zgaradimi? Sardorbek, Otabek Mirza olib taklif qilgan skuter 10 million so'm hamda muzlatgich olib rozi bo'ldingiz. Bizda 2 ta sovg'a qolgan edi. 20 million so'mlik voucher hamda Damas avtomobili. Agar o'sha sovg'alarni olmaganingizda, bugun boriga baraka telishov ustida Sardorbek 20 million so'mlik voucher egasi bo'ladi. Bu yerda esa Damas qolardi. Biz ancha yurak kasalliklarini olib qoldim. Rahmat. To'g'risida mana davlining ichida sahr pahri bilan itda bo'lmasan, gap bo'lishi mumkinmi? Sardorbek, demak, skuter 10 million so'm hamda muzlatishga rozi bo'ldilar, o'yin to'xtatdilar. Oxirida nima chiqqanini ko'rdinglar, azizlar. Demak, sizni tabriklaymiz. Yaqinlarga salom tabrigingiz bor. Mana shu yerda kameramni surtib yubman, yo'l olishingiz mumkin. Andijon viloyati Jalolov tumanidagi bizni ko'rib turgan, qo'llab-quvvatlab turgan xalqlarga hammasiga salom. Mahalladagilar, qo'shnilar, do'stlarim, hammasiga salom. Rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Chiroyli qarsangiz, sovg'alar buyursin. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Demak, eslatib o'taman, o'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi. Amat mahsulotlarini xarid qilish sticker uchun promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Ucell yoki Mobiuz abonentlari diqqatiga 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuboring. Bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Agar ko'rsatuvimiz davomida mana shu ishni amalga oshirsangiz, nasib etsa ikkita smartfondan birini yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Va yana bir narsa eslatib o'tmoqchiman. Bugungi kun sanasi tavallud topgan hammani biz chin ko'ngildan tabriklaymiz. Homiyimiz Ahmad Savdo belgisi tomonidan. Bugun bizni ijodiy jamoamizning ajoyib bir vakili bor. Meni adashim Muzaffar, bu yigitni ham tug'ilgan kunlari o'zlari kadr ortdilar. Tabriklaymiz Muzaffar. Umringiz uzoq bo'lsin. Kelib bilan qo'sha qaring, farzandlarga bosh bo'ling. Bu qarsakdan olqishlar sizga va xomiyimizdan albatta sizga ro'zg'orga yopob, makaron, pakaron deganlarni albatta taqdim etishadi. Biz chin ko'ngildan sizni tabriklaymiz. Demak, eslatib o'taman azizlar, siz boriga baraka kelishuvini har juma oqshomi jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun bemalol televizorni yoqib qo'yib, oldida o'tirib, choy poylan damlab olib tomosha qilsangiz bo'ladi. Men esa baholi qudrat keyingi ishtirokchimizni taklif qilmoqchiman. Bular ham bu yerdan yaxshigina sovg'alar bilan ketadilar degan umiddamiz. Demak, bugungi dasturimizning navbatdagi ishtirokchisi Toshkent viloyati Qibray tumanidan tashrif buyurganlar. Muxlisaxon opamiz. Chiroyli qarsakilarni aytinglar. Keling. Keling opajon, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Ne bo'lsin, yaxshi. Bog' boryapti. Tomog'ingiz. Nima, siz ham ovoz loyihasiga qatnashmoqchisiz, ashulaytsiz. Demak, opamiz haqida kichkina lavhamiz bor, tomosha qilamiz va yaqindan tanishamiz. Marhamat. Men Mirza Karimova muxlisa, Toshkent viloyati Qibray tumanidan keldim. Sanfi shifoxonasida katta hamshira bo'lib ishlayman. O'g'lim bozordan Amat mahsulotlaridan yog' bilan pechenye olib kelgan edi. Stikerini o'chirib, promokodini tergan edik. Ishtirokchiga aylandik. 3 kundan keyin telefon qilib, ketishdi. Ishtirokchiga aylandik. Boriga baraka o'yiniga keldim. Juda ham xursand bo'ldim. Yaxshi sovg'alar yutib olish niyatim bor. Mashina yutib olish niyatim bor. Demak, siz Amat savdo belgisi mahsulotlaridan nima olganman deysiz? Yo'q, pechenye. Menimcha farzandlaringiz kelishdi. Qizim. Qizingiz va nevarangiz. Nevarangiz. Xush kelibsizlar. Sizga menimcha masofadan turib yordam berib turishadi. Qo'llab-quvvatlab. Qo'llab-quvvatlab turishadi. Tomoshabinlarimiz ham qo'llab turishadi sizni albatta. Muxlisaxon opa, hozir bizga generator taqdim etsa, keyin ko'rsatuvimizni ishtirokchidan aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Mana shu tugmachani bosib bering. Ha, mana shu kattasini bosib bering. Raqam aniqlaymiz va muxarlarimiz qo'ng'iroqni amalga oshirishadi. 91 kodi bilan 951. Ungacha esa men sizga o'yinimiz shartini tushuntirib o'taman opajon.
24 ta tugmachi 24 ta katak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechta ham shuncha tugmachani bossa sovg'alar chiqib ketadi. To'xtamurod aka, Otabek chiqishadi, sovg'a taklif qilishadi. Olsangiz o'yin to'xtaydi. Olmasdan oxirigacha kelsangiz 2 dona tugmacha, bittasini tanlaysiz, shu sovg'a sizniki bo'ladi. Bu juda ham qiyin emas. Omadsizga yor bo'lsin. Qo'llab turamiz va boshlanishga ixtiyoriy 4 ta tugmachani bosing. Nigiraxon, marhamat. Mana shu 4 ta sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. Fan klub bo'shashmaylar. $5 million so'mlik voucher chiqib ketdi boshlanishiga. Tikuv mashinasi. $20 million so'mlik voucher. Tropik tur sayohati. Yana ixtiyoriy 3 dona tugmacha opajon. Havo isib ketdi, havo sovutguchi yoqib yuborsa yaxshi bo'lardi. Televizor chiqib ketdi. iPhone 15 chiqib ketdi. Smartfon chiqib ketdi. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muxlisa opa, yaxshimisiz? Charchab qolmayapsizmi? Yo'q. Taklif aytayim opa. Kimlar bilan keldingiz bugun? Assalomu alaykum. Mikrofonni olinglar. Kim? Qizim. Qizingiz bu nevara. Ye, gapni. Ismi nima nevara? Vaqtli beraymi? Oting nima? Bu o'zbekmi? Ha. Ha, endi ali o'zimiz sarqlarga o'xshaganki, qani beringchi. Ye, Otabek, zo'r maqol bor. Sarv suruv o'zimizni uradi. Ha, shunaqa, shunaqa, shunaqa. Oting nima jiyan? Abubakir. Abubakir ekan, Abubakir bizning. Oppozdi ekan. Ha, ha. Oppozdi. Oppozdi, oppozdi. Mana senga mana shu yerda eng shirin vaqtlilardan beraman. Seni bahoningda men ham ovqatlab olaman. Endi sinim, taklif beraymi yo Otabek taklif bersinmi? Shuni ham tanlab oling. Farqi yo'q. Farqi yo'qmi? Voy. Qani ustoz, taklif beraymi? Farqimiz yo'q ekan-ku. Ha? Mana farqim yo'q. Sanda farq bor. Bor. Farq bor. O'z men qarang, taklif bersa bir olasizmi yo oxirgacha o'ynab 12sini ham boshlab yutib ketaman? Oxirgacha o'ynayman. Meni hayron lol qoldirdingiz javoblaringiz bilan. Taklif befoyda deb aytasiz Muxlis opa. Ana. Hozir masalan 10 million beraman desam to'xtatmaysiz. Yo'q. 15 million beraman desam to'xtatmaysiz. Yo'q. Shoshma, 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 shoshma. Ey, qoyil, qoyil. Men 10 milliondan o'taman. 100 million senglar ham to'xtatmaysizlar. Uchtasi birda beraman. Yo'q. Ana, analgi dimidrol qo'shib qilasizlar, shunga 10 million ham. Uchtasi birda. Bu ham bo'lmaydi. Yuring ustoz, yuring, chalg'imang, chalg'imang. Hozirgi hamshiralarga umuman pul kerak emas. Hozir hamma oyliklardan yig'ib davom etamiz. Aziz tomoshabinlar, eslatib o'taman, agar siz Ucell yoki Mobius abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Aynan Muxlisaxon opamiz bilan oxirroq kelib qolganimizda bitta smartfon o'ynaymiz, ikkinchisini esa birozdan keyin. Ozgina vaqt qoldi. Ixtiyoriy yana 3 ta tugmacha opa. Mana shu 3 ta sovg'a chiqib ketyapti. Kir yuvish mashinasi. Onyx. Beshtasi birda maishiy texnika.
Qimmat baho sovg'alarimizdan Damas Labo 30 million so'mlik hamda 15 million 10 million so'mlik voucherlarimiz hamda 3 tasi birda mashin texnika qoldi. Bu yerda qiymati arzonlari. Ixtiyoriy yana 2 ta tugmacha. Mana shu 2 ta sovg'a ham chiqib ketadi. Planshet. Notebook. Qo'llab qo'yamiz aziz tomoshabinlar. Fikrlar o'zgardimi yo'q bo'lib kelyapsiz. O'g'liz opa. Nu yomonmas, 12 chiqib ketganimdan Damas bor, Labo bor. 30 million so'm ham yomon bor. Bor, bor. 15 million kuchida qali ham opajon, nima deysiz? Oho, 1 tinga olmadingiz-ku, bo'lmaydimi 15 million bu? Nigina ham yaxshimisiz? 15 million. Fan klub yaxshi bugun, fan klub. Bu fan klub deganimiz bu Niginaxonli fan klubi zo'r tivini bo'ydoq ijodkorlardan iborat. Qarsagilar bo'lsin bularga. Opajon, 15 million so'm taklifim hali kuchda. Siz buni olmayman. Bir tinga ham bilmadingiz. Bo'ldi. Abubakir men shaxta bo'laman, bafli yeb turasan degan umiddaman. Siz otabek 15 million dedingiz. Ha? 15 million dedingiz. Ha, 15 million. Ha, deyish kerak edi. Davom etamiz. Opajon, ixtiyoriy 2 dona tugmacha. Shuni ham maylimi? Shu tashrif buyurayotgan zalda, bugun studiyada o'tirgan mehmonlarimizga ham xudo xolasa keyingi dasturlarimizdan konsertlarga chiptalarni ham tarqatishga boshlaymiz, xudo xolasa. Shu yerda bir Ilyos akamiz borlar. O'zlari shu narsalarga har doim ko'z quloq bo'lib turadilar degan umiddamiz. Xudo xolasa, qaysi konsertga ko'proq bilet bo'lishini xohlaysizlar o'rtoqlar? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ilyos aka eshitdingiz degan umiddamiz. Keling, mana shu yerda aytib tursa bo'lmaydimi, ko'rsatuv paytida? Bo'ldi, hal qilamiz. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Marhamat opajon, 2 dona tugmacha. Labo chiqib ketdi. Salfetka ham chiqib ketdi. Rahmat. Muxlisxon opa, necha yildan beri hamshiralik qilasiz? 38. 38 yildan beri qarshi yelamaylar. 38 yildan beri umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Bir dona tugmachani bosing. Nigina xonim, marhamat. Uch million so'mlik voucher chiqib ketdi. Gugurt 2 million, havo sovutgich, skuter 3tasi birda 10 million, 15 million, 30 million hamda Damas. 4 ta tugmacha. Marhamat. Uchtasi birda maishiy texnika chiqib ketdi. Skuter chiqib ketdi. Havo sovutgich chiqib ketdi. O'n million so'mlik voucher chiqib ketdi. Imkoniyatingiz juda ham zo'r. Muxlis opa, gugurt 2 million so'mli, 15 million so'mli, 30 million so'mli voucher hamda Damasimiz bor. Dalollar chaqiraymi yoki davom etamizmi? O'ynayman. O'ynaysiz. Taklif paklif eshitmaysiz? Yo'q. Bir inson esimga tushib ketdi hozir opa. Viloyatga borganimda, qaysi viloyatligini aytmayman, bir akamiz, biznesmen, tadbirkor akamiz keldilar-da, "Ukajonim, mana shu boriga baraka ko'rsatuvingga chiqing" dedi. Mani ilojisi yo'q, raqamni chizsa desam,
og'zingga siqqan pulni beraman-da, men faqat shu tugmachani bossam bo'ldi, mana shundan mazza qilaman deganinglar-da. Sofa, faqat shu tugmachani bossam mazza qiladi. Yaxshi narsalar bo'ladi. Yaxshi narsalar. Bugun ko'rsatuvga rekvizit sifatida kelganmiz, shu turib turadi. Hali meni ashudan eshitmaganman, mazza qiladilar hozir bir pastdan keyin. Yana o'ynaysanmi? Ha, boshqa chini bilmayman. Og'oz yengash yotlatuvchisiz. Agar xohlasangiz, dahshat-dahshat takliflarim bor. Tez aytaman, bitta televizor. Bitta tikuv mashinasi. Kir yuvish mashinasi. Havo sovutgich. Smartfon. Notebook. Ey, nimaga taklif bey? Menga qara. Qalay bo'ldi taklif o'rtoq? Menga qara. Taklif yaxshi, lekin taklif kelmasdi. Nimaga taklif beryapsan? To'xtataman dedilar-ku, shunga endi taklif beraman. Qachon yetdilar? Boshdan o'ynayman deb turibdilar. Endi ustoz, biz to'g'ri bilan taklif kerak emas deyapti. Biz ham oylikni olishimiz kerak-da. Shuning uchun taklifimizni qabul qilsangiz, qilmasangiz biz taklif qilib qo'yaveramiz. Nima deysiz taklifga? O'ynayman. Ana. 5 million ham qo'shsam-chi? Yo'q. Yo'g'i? Sizga hech narsa kerak emas, bobo. Yo, bularga tinchlik kerak ekan. Men hozir mana shunaqaki, hozir sanagan sovg'alarimni ekranda joy qolmadi hozir. Hamma tung-tung-tung-tung. Hozir bunday tepaga chiqdi, meni ham basharimda bir narsa turgan bo'ladi. Mana ularda gaz plitami nimadir turgan bo'ladi. Nima qilamiz? O'ynaymiz. Oh. Qizim o'ynaydi deyapti. Ana. Opajon, 5 ta sovg'amiz qolgan. Gugurt 2 million so'mlik voucher. Bitta eslating, opajon, bitta eslating, yana bir o'ylab ko'ring, yomon taklif bo'lmadi. O'ylab ko'rdim. Televizor, tikuv mashinasi, kir yuvish mashinasi, konditsioner, havo sovutgich. 4 ta bo'ldi. Smartfon, notebook. 5 million ham bor mana. Voy. Shuncha sovg'ani ko'rib sizdan bular tomon bo'lib oldingizmi? Oling, olingda. Nima bo'ldi muxlislar? Qizim o'ynaydi deyapti. Ha, qizingizga gugurt zarlagan bunga. Uyda gugurt kerakmi deb? Hozir gugurt qolib ketib qolsa-chi? Nima deysiz? Tushmadimi? Yo'q. Yo'q. Bizda 5 ta sovg'a qolgan. Hozir bitta tugmachani bossangiz 4 ta sovg'amiz qolsin. Balki siz taklif berdingiz. Mana shu sovg'a ham chiqib ketsin. Muxlis opa yoningizda men nabodi taklif kerak bo'lsa shu yerda men. Hop. Ha? Mana shu qiz uzoq turish juda ko'pchilik kasalliklarga sabab bo'ladi. Gugurt! Ey, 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 ey. Ana. 2 million so'm, 15 million so'm, 30 million so'mlik voucher hamda Damas avtomobilimiz bor. Bor. Bitta taklif beraymi? Yo'q. Taklif shart emas. Bitta bosing. Bir dona tugmacha ixtiyoriy. Mana shu sovg'a ham chiqib ketyapti. Demak, 4 ta sovg'adan bitta chiqaryapmiz. 15 million so'mlik voucher chiqib ketdi. 2 million so'm, 30 million so'm hamda Damas qoldi. Bitta taklif beraymi? Yo'q. Ha, yo'q. Opajon, yana bitta tugmachani bossing, 2 ta sovg'amiz qolsin. Ixtiyoriy. Bitta taklif beray, opa. Yo'q, taklif shart emas. Taklif shart emas. Tug'ilgan kunimga taklifnoma ham shart emasmi? To'yga taklifnoma bermoqchi bo'ldingiz? Mana shu sovg'a ham chiqib ketyapti. 30 million so'mlik voucher, 2 ta sovg'a, 2 million so'm hamda Damas avtomobilimiz qoldi. Diqqat qilamiz, ha? Qabul qilsangiz, qilmasangiz taklif berishim kerak. Men shu taklif berganim uchun oylik olaman. Otabek, taklif berishingizdan oldin hozir bitta smartfon o'ynab olsak, shundoq. Ha, mayli. Chunki biz e'lon qilgan edik, 2 ta smartfon o'ynaladi. Mobius hamda Ucell abonentlari 5560 qisqa raqamiga 7 raqamni yuborib, ko'rsatuv davomida internet paket xarid qilsangiz, 2 ta smartfondan bittasini taqdim etamiz degan edim. Hozir bitta smartfonning egasini aniqlaymiz. Opajon, shuni aniqlab bersangiz, tugmachani bosib bering, ha, mana shuni. Demak, bitta smartfon o'ynaladi, ikkinchisi birozdan keyin. 93 kodi bilan 687. Ana. Bo'ldi, otabek taklif beravering. Hozir muxallamiz qo'ng'iroq qilsa, omadli insonni biz bilib olamiz. Ha, muxlis opa. Yaxshilab ishlanglar deb kelibsiz-da biz, ha? Qiynalinglar deb. 30 million so'm. Bo'pti, maydalashmaymiz. 40 million so'm.
Nima qilamiz? 40 million so'm. 40 million so'm men. Qarang. Bir narsani eslataman, men shunchaki bu hali qanaqadir sizga hujum qilish yo boshqa maqsadda emas, shunchaki eslataman. 3ta mashina bilan bitta salfetka qolgan paytda salfetka yutganlar ham bo'lgan shu bizning tajribamiz davomida. Shunchaki bu eslatma. Men shunaqa bo'lar ekan deyapman, unaqa ham demoqchi emasman. 40 million so'm pul beraman, opajon. Nima qildim bu taklifimni shunday og'zimga qaytarib yoki aytaveraymda davomini. O'ynayman. Astas. Xo'sh, 40 million so'm taklifimni qabul qilmadingiz? Yo'q. Hozir 2 million so'm bilan qolishingiz ham mumkin, opajon. Peshana. Ha, peshanangizdan aylanib ketdingiz o'zi. Opa, qarang. Endi o'yinimiz yaxshi kelyapti. Bunaqa vaziyatlarda biz ham ancha kutamizda. Ustoz, mayli endi sal sovdan. Mayli, mayli. Yurib qolganga o'xshab qoldi. Endi 40 millionga keldim. Endi yigit kishi sifatida bitta tashab ketish ham g'alatida. Hop, hop, qani. Ozgina qo'shsam ham to'xtamaymizmi? Yo'q. Balki hech bo'lmasa meni ko'nglim uchun qani qo'shingchi ham deb ko'ring. Hech bo'lmasa. Qo'shmaysiz baribir. Qo'shaman. Qo'shasiz. 50 million so'm beraman. Yo'q. Qarang, 50 million so'm pul taklif qildim hozir. Nima qilamiz? O'ynaymiz. O'ynaymiz. Hozir 2 million chiqib qolsa-chi? Peshana. Voy, peshanangizdan. Xo'sh. Aizlar, aizlar. Ha, bizda qo'ng'iroq bor, smartfon yetib olgan, yurtdoshlar. Muxlislar bilan gaplashaylik. Yo'q, qo'rqib ketmang, menimcha qo'rqasiz opajon. Hayajonlanmang. Hayajonlanmang. Hozir, hozir telefon bor ekan. Bizda gaplasha olaylik. Assalomu alaykum. Men o'ylanib turaman-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rta va telekanali Boriga baraka telishousi, ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsak, ismingiz? Barakayla Hanifa. Qayerdan? Buxoro viloyati Qorako'l tumani. Qorako'ldan, joningiz sog' bo'lsin. Siz Yusuf Labadent ekansiz-a? Assalom, Zo'rta va telekanali Boriga baraka telishousi. O, televizor yoqib qo'yibdilar. Ovoz birozdan keladi-ku. Opajon! Rahmat, alo. Ha, sizni tabriklaymiz, smartfon yutib oldingiz. Nima yutib oldik? Smartfon. Bo'l, ular televizor ko'l, televizordan qaytib kelyapti. Rahmat. Demak, muhallamiz xosiga yana tushuntirib qo'yishadi, smartfon olib ketishdi. Muzaffar aka, ovozlari yo'lda, borganda gaplashib olasizlar. Buxoroga borguncha. Buxoroga. Hojibay tojib aytganlarda, Buxoro. Opajon, ustoz. 50 million yomon taklif emas, yaxshi taklif aytdim-a? Qaysar qizni quyulishi degan asarni o'qiganmisan? O'qiganman, el ko'rganman. Bo'ldi, indama. Muxlisiga nima qildik? 50 million yo'q. Yo'q. Yana 10 million qo'shdim, 60 million. Yo'q. O'ynayapti, qizim o'ynayin deyapti. Siz bir uchida o'tirarkansiz, hamma yerda upravlyat qilib o'tirarkansiz. Pult bo'ladimi? 60 million ham kichkina pul emas, hurmatli yoshlar. 60 million. Mana hali kursdoshlar nima deydi 60 millionga kursdoshlar? Yaxshimi taklif? Ana. Ana kinoni ko'rganmisan? Qaysida? Omad hamisha kulavermaydi degan. Eslab qo'ygin. Bugun kuladi omad. Ismingiz nima edi? Mikrofonga gapiring. Mana juda ko'p narsadan pul hal qilarkanlar. Ismingiz nima? Munisa. Munisa. Muxlisa pani qizlari Munisaxon, qarang. Men 30 million so'mdan boshladim. 60 million so'mgacha keldim. Siz shu paytgacha o'yin boshdan beri yo'q, yo'q, yo'q kelyapti. Hozir 2 million so'm chiqib qolsa kelgan onangizni ko'ziga butun bir qanaqa qaraysiz? Shu narsani prosta bilmoqchiman men. Chiroyli qaraysiz. Ey, balaqol, ana shu paytda meni eshitmasdan olish kerak edi deydi. Lekin ona bola urushib qolishi ham mumkin-da. Ha, hozir shuning oldini olib men 60 million beryapman. Shuni oling opa deyapman-da. Yo'q. O'ynayman. O'ynang, mayli opajon. Qarang, lekin to'xtamay 20 minut gapirdim lekin. Bozor pishmadi. Tavakkal. Diqqat, azizlar. Munisaxon, tugmachani bosing. Nimalar qilib qo'ydingiz? Qarab turing yaxshilab. Munisaxon opa, bitta tugmachani bosasiz, shu sovg'a chiqib ketmaydi, u sizniki bo'ladi. Menga qoladigan bosing. Sizga qoladiganini bosasiz, u chiqib ketmaydi. Marhamat, ixtiyoriy bitta tugmacha. Bu yo 2 million so'm yo Damas bo'ladi. Shu sizniki bo'ladi o'sha sovg'a. O'ylab ham ko'rmaysizmi meni takliflarimni? Men o'zimga qoladiganini bosasiz. O'zingizga qoladiganini bosasiz, ha. Mana, shu sovg'a sizniki bo'ladi. Azizlar, Muxlisa opamiz
Otabek Mirzaxolov taklif qilgan 60 million so'mda olmadilar. Oxirigacha keldilar. Bugun boriga baraka. Tezroq. Tezroq ko'rsatsinlar. Tezroq ko'rsatsinlar deyaptilar. Otabek tegmang. Tegmang. Qaramayman, tushab turaman. Men oxirda aytasiz, ochaman. Bag'ringizga bosing. Ha, bag'rimga bosing. Bag'rimga. Bosing bag'ringizga, qaramasdan. Bag'rimga bosing. Bag'rimda nima turganikini endi hozir. Demak, ayizlar. Opamiz taklif qilgan. Men sizga nima dedim, muxlis opa? 60 million taklif qildingiz, olmadilar. Omadsiz 60 million-da. Munisaxon siz aytdingiz. Amin, amin, amin deb siz aytdingiz. Butun umr siz javob berasiz endi mana shu qarorga. Qarab turing. Demak, bugun o'yinimizda mana shu sovg'aning egasi bo'ldilar. Bu ko'rsat. Davom! Siz Abbosni bu yerda 2 million so'mlik vouchermiz qolgan. 2 million so'mlik vouchermiz qolgan. Buyursin opajon, tabriklaymiz. Buyursin. Buyursin. Munisaxon, siz Abbosni ekansiz, gap bo'lish mumkin emas. Buyursin. Rahmat. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Qizingiz qayerda o'qiydilar, yo ishlaydilar? O'qiydi, universitetda. Milliy universitetda. Milliy universitet. Qaysi fakultetda o'qiysiz? Munisaxon. Sotsiologiyada o'qiysiz? Ha, jurnalistika. Men o'ylaba ekstrasensiyada o'qiysizmi deb o'yladim. Raislar, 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 qibraylik Muxlisaxon opamiz rostakasi adrenalin taqdim etdilar. Ular Amaz savdo belgisidan Damas avtomobilining egasi bo'ldilar. Tabriklaymiz opajonim. Buyursin. Rahmat. Yaxshi yerlarga mining. O'zingiz mining, maza qilib. Yaqinlariga salom tabingiz bo'lsa, ikki og'iz sizni eshitamiz. Hammani ko'rib turganlarga assalomu alaykum. Hammaga rahmat. Hammaga shunaqa omad tilayman. Sog' bo'linglar. Qarsigilar, rahmat opajon. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Azizlar, Zo'rta va telekanali boriga baraka kelishuvsi. Biz jonli efirdamiz, eslatib o'taman. Har juma oqshomi xonadoningiz mehmoni bo'lamiz. O'yinimiz bosh homiysi Amad savdo belgisi. Amad mahsulotlarini xarid qilasiz, stikerni o'chirib promokodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Mobius yoki Ucell abonenti bo'lsangiz, marhamat, marhamat, marhamat 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani nasib etsa raqamingizni o'sha bizning taniqli va mashhur tasodifiy raqamlar generatori aniqlasa, umid qilamizki, sizni raqamingizni chiqsa taklif etamiz bu yerdan. Yaxshi sovg'alar bilan ketasiz, chunki bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketgan emas. Va aynan Amaz savdo belgisi barcha tadbirkorlarga, ishbilarmonlarga va do'koni bor insonlarga o'zini biznes taklifini taqdim etadi. Ekraningizdagi raqamlar bor, aynan viloyatlarda mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda Andijonda, Toshkentda bemalol siz biznes taklifida ishlashingiz mumkin va Amaz savdo belgisi mahsulotlari sizning do'koningizda ham bo'ladi degan umiddamiz. Hurmatli tomoshabinlar, yoningizdagi mahalladagi do'konlardan so'ranglar. Amaz savdo belgisini mahsulotida olib keldingmi, ukam yoki bolam yoki singlim yoki opam deb va taklif qilinglar, olib kelsin. O'zingizlar ham xarid qilinglar, omad kulib boqsa ishtirok etasizlar, nasib etsa. Men esa Baholi Qudrat keyingi ishtirokchimizni taklif etmoqchiman. Samarqand viloyati Qo'shroboddan tashrif yurganlar, Oxunjon qarsigilamanglar. Keling Oxunjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom. Jonli jonli gapiring. Mikrofonni kechiroq qo'shdi. Ha, kechiroq qo'shdi. Inomjon mikrofonni vaqli vaqli qo'shib bersangiz bo'ldi ekan. Hammaga salom. Hammaga salom. Oh. Demak, ishtirokchimiz haqida lavhamiz bor, tomosha qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men Samarqand viloyati Qo'shrobod tumanidan Abdumo'min Oxun bo'laman. O'zim to'ylarga chiqaman, san'atkorman, ellik xizmatida bayramda to'y tadbirlarida xizmat qilaman. O'tgan juma kechasi menga telefon bo'ldi, boriga baraka ko'rsatuvidan, Zo'rta kanalidan. Siz Mobius abonent olganmidingiz deb, men Mobius abonenti bir kunlik paket sotib olib, boriga baraka ko'rsatuvi ishtirokchisiga aylandim. Boriga baraka ko'rsatuvida 12 sit uchun keldim. Yaxshi niyat yarim davlat deyishadi.
Demek ki iştirakçımız 12 süt amandım niyat kibirler. Niyat izgiyeti ilahim. Niyat izgiyeti biz bunge fakat dilekdaşımız. Siz demek ki Mobius abonentisiz. Neçi yıldan beri? Köp yıldan beri Zor TV'nin masaya stikerler taşıyamaz. Hiç çıkmazdı. Bunu size bir var kurgandık. Sırası uşakını telefon bula. Kimle geliştiniz siz bula? Ben bula Şadir Akam. Opam. Ayolim. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Xo'p, tasodifiy raqamlar generatorimizga taqdim etsanglar, hurmatli rejissyorlarimiz, prodyuserlarimiz. Mana shu tugmachani bosib berasiz, keyin ko'rsatuv ishtirokchisini aniqlab olaylik. Marhamat. 97 kodi bilan bular ham Mobius abonenti ekanlar. 199 buyog'i lalalay lalalay lalalay. Xo'p. O'yinimiz shartini tushuntirib o'taman sizga. 24 ta tugmacha, 24 ta katak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechta desam shuncha ixtiyoriy tugmachani bossangiz, o'sha sovg'alar chiqib ketadi. To'xta Murodiga ham Otabek chiqishadi, sovg'a taklif qilishadi. Olsangiz, o'yin to'xtaydi. Olmasdan oxirigacha kelsangiz, ikkita tugmacha, bittasini tanlaysiz, shu sizniki bo'ladi. Kelishdik? Kelishdik. Qiynamasa? Yo'q, yo'q. Siz el xizmati yurar ekansiz. Shunday. Guruhingizda nechta sozanda bor? 4 tan 5 tan. 3 kishi emas. 3 kishi. Yaxshi bitta planshet demadingiz, e? Bo'pti. 5 ta tugmachani bosing. Ixtiyoriy. 1. 2. 3. 4. Va yana bitta oxirjon. Marhamat, Nigiraxon, mana shu 5 ta sovg'ani Oxonjon chiqarib yuboryaptilar. 5 million so'mlik voucher chiqib ketdi boshlanishiga. Beshtasi birda qo'llab turinglar, ayiz tomoshabinlar Oxonjonni. Navbatdagi sovg'a skuter chiqib ketdi. Salfetka chiqib ketdi. $15 million voucher. Maqsad sari 5 ta qadam qo'ydingiz. Qadamlar soni 23 ta yetib borishi mumkin yoki yetib bormasligi ham mumkin. Bu sizni qadam olishingizga bog'liq. Yana 2 dona tugmacha. Oxinjon. So'mlik voucher chiqib ketdi. Uchtasi birda mana shu texnika chiqib ketdi. Oxinjon, necha yildan beri el xizmatidasiz? 12 yil bo'ldi. 12 yil bo'ldi. Qaysi o'qish institutini bitirgansiz? Konservatoriya nima? Yoshlikdan talant. Yoshlikdan. Ha, yoshlikdan. Kimning shogirdisiz? Barcha ustozlarni hamma san'atkorlar ustozni bilaman deb ya baraka toping. Mana bizani ham ustoz shotdilar. Keling ustoz. Men eshitib to'y boshlab yuborgim kelib ketdi. O'ynaysanmi zo'r etar ekanlar. O'ynaysanmi? O'zlik 3 kishi ekan. Ha. Disk. Disk yo'q hozir planshet bo'lib ketgan. Planshet. Planshet shunday. Siz hali disk yurasiz ustoz? Voy voy. San'atkormisiz? Shunday. Shunaqa ham san'atkor bo'lmi? Bizda sozandalar uncha yo'q-da. Nima qiladi? Sozandalar uncha yo'q. Shuning uchun. Zamon talabi. Ixcham, ozgina, sozgina. Tug'ilgan kunlarga borasizlarmi? Boramiz. Endi to'yni
Yubargan pulla ama seyli gire tolgay gündem. Yubar kılba. Assalamualaikum. Harbiyle. Hacalike. Assalamualaikum. Yaşı mı size ki? Çerçek kumaya yapsın mı? Yaşı git. Sen sorayım deken de. Ben birincisi 10 milyon teklif kumaksın o şekilde. Sizler toyga neç kişi borardılar usta yoshligingizda? Toyga neç kişi borardı? Ben bir özüm borardım. Nimaga? O'ynaysan ham shunda hamma shuni aytardingiz. O'ynaysan, o'ynaysan aytadim, orqa qaytib ko'raman. Bitta o'ynaysanga borardingiz. Yo, bular hozir navbatchilik dejurniy deb qo'yamiz, shunaqa ko'proq borasizlar. To'g'rimi Oxunjon aka? Shunday. Shunaqa. Hozir ustoz bilib qo'ying. Ana planshetni bir aytib o'tdilar-ku Muzaffar aka. Planshetni ichida 28ta siz 28ta 138ta siz 138ta sozanda boshlaydi. Sizga qarab turadi. Ladanchalikmi, midanchalikmi, dodanchalikmi? Adashmaydi uning ustiga. Eng zo'r tarafi adashmaydi. Kechga qolmaydi, uxlab qolmaydi. Eng zo'r taraf oxirida qism ber demaydi. Nima qiladi boshqasini? Yo'q, men bo'lsam boshlanishiga qismni 10 million deb qo'ya qoldim. O'sha kechqurun borganda anim tesdan zaryadga qilganda zaryadga qo'yib qo'yasiz bo'ldi. Shu to'g'rimi? Eng zo'r tarafi. 10 million beraman. Nima deysiz? Ishonmang, lekin to'g'ri ustozimiz, lekin ko'p odatda yolg'on gapiradi. Aldab qo'yadi. Ishonmang. 10 million pul emas-a? Pul. Pul 10 million pul. Berdim chi 10 millionni. O'zi davom ettiring. Yo'q, endi boshlandi-a. Oxunjon aka, hali 12 maqsad 12 deyilgan rolikda bo'lyapti. To'ylarga endi ertadan Oxunjon aka 12 borishlari ham mumkin, ustoz. Ye. Xudo xohlasa. Mip mip qo'y. 3 kishi biz dedi-yu. Ha? 3 kishi biz dedi-yu. Ha, 3 kishi orqada o'tiradi, akam oldida o'tiradi, to'g'rimi? Akasi, akalarimiz siz aka. Sastab bilan kelganmizlar. Ha, ye, billa billa borasizlar. O'ynay, o'ynay. Akalari kim keldinglar? Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Mikrofonga gapiring. Mikrofonimiz bormi? Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga qulpinoy olib kelibsizlar. Ha, oshpazsiz. Menga ertalab chiqib ketayotganimda doktor aytdi, bugun qulpinoy yeying deb. Ha, yeying, oshpazsiz. Rahmat. Samarqand nonlari ham. Bo'l, hozir endi o'yin. Hey. Uydagilarga va'da berdim, qulpinoy olib kelaman. Ha, shunga mana olib keltirib qo'ydim-ku ustoz. Hech qachon ustozlarga yo'q degan. So'raganingiz berdi, bizaga ham so'raganimiz bering. Oy, ustoz qaytaring uni. Qaytaring. Hozir. Osh bo'lsin. Yo'q. Yo'q, hali. Juda bir qo'rqaman men, buni javobgarligidan qo'rqaman men, otajon. Ketayotganda mani mashinamni berib qo'ydingiz. Bitta qo'ymadingizmi ish qilib ichida? Yo'q, qo'limni ham tegizganim yo'q. Mana bitta kamu mana shu yerda sol 40 buzilib turadi. Yo'q-ku. Yo'q. Men tekshirib olgan. Ya ertaga hamma gapiradi, To'xtamurod aka yeb qo'yibdi deb. Oxunjon, davom etamiz, ixtiyoring 3ta tugmacha. Ha? 1 2 Oxunjon, xuddi birinchi marta to'y o'tkazayotganga o'xshayapsizmi? Hayajon kuchli-a. Mana shu 3ta sovg'alarni, 3ta sovg'alarni nima chiqib ketganini ko'rib olaylik. Tezlashtirar ekanmiz. Noutbuk chiqib ketibdi. Chunki hozir bir zo'r narsa bor. Uni tezroq etishim kerak ekan. 3 million so'mlik voucher. Bo'ldi, chundim. Va 3-chi sovg'a nima ekan? Labo chiqib ketdi. Lekin hali Damas bilan 10x turibdi. Amat savdo belgisi bilan hamkorlik qilish niyatida bo'lgan tadbirkorlar, do'konchilar call centerni raqamlarini ekraningizda ko'rishingiz mumkin. Marhamat, qo'ng'iroq qiling, sizga yaxshi biznes taklif beramiz. Toshkent shahrida ham call center ishlayapti. Unga ham qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Raqamlar aytsizlar, ekraningizda turibdi. Bemalol 90 kodi bilan 350-0300. Aynan mana shu raqamga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Mahallangizdagi do'konlardan so'rang, agar Amat savdo belgisi mahsulotlari bo'lmasa, etsangiz, balki ular qo'ng'iroq qilib taklif qabul qilib olib kelishar. Va bir narsa aytib o'tmoqchiman. Amat savdo belgisi mahsulotlaridan Lapchadan, demak, 5ta Damas qo'yilgan, vafli va pechenyelardan 5ta Damas, 3ta elektromobilimiz bor. Shuningdek, yog'lardan 20ta Damas hamda 50ta skuter qo'yilgan. Xullas, undan tashqari juda ham ko'p maishiy texnikalar bor. Buni siz
to'g'ridan to'g'ri yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rsatuv davomida esa biz esingizda bor, Mobius yoki Ucell abonenti bo'lsangiz, ikkita smartfon o'ynayapmiz. Bittasi egasi topildi, ikkinchisini esa birozdan so'ng taqdim etamiz. Uning uchun esa vaqtingiz ozgina qoldi. 5560 qisqa raqami 7 raqamini yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Oxinjon, dalolani chaqiringmi, davom etamizmi? Chaqiring. Chaqiring-a. Ustoz Otabek. Kelinglar, kelinglar. Ha, oliy maqsad 12-si edi-yu, nima bo'ldi? Maqsaddan qaytdingizmi? Yaxshi bo'lay ekan. Yo'q, yo'q, maqsad o'zgargani yo'q, lekin maqsad sari ketayotgan paytda yon atrofda eshitgan ham yaxshi, to'g'ri qilyapsiz Oxinjon aka, to'ppa-to'g'ri. Ustoz bir taklif aytingchi. Taklif bering-a, yaxshilardan, ha? Ustoz taklif bering, xopizlar doirachini eshitishadi o'zi. Ustoz doirachini bilay olaman. Ustoz birda. Nima borligini bilasiz? Ustoz birda, ha? Bo'ladimi? Shumi? Muzlatgich bor, kir yuvish mashinasi bor, havo sovutgich bor. Zo'r taklif. Nima dedingiz Oxinjon aka? Hali dedik, kansaner kir yuvish mashinasi. Endi o'zbekchasini aytdingiz, ruschasini. Ha. Nima deysiz? Akajon, to'yini ko'rayapti. Ayollar jilasa xursand bo'ladi uyga borgan. Ha, keyin ham xursand bo'ladilar. Muzlatgich, havo sovutgich, kir yuvadigan mashina. Nima deysiz? Keyin o'ynab ko'rsinlar. Oo. A pult bu yoqda ekanini biz bilmay yurgan ekanmiz. Yo'q. Otabek sizga fan klubingiz kelgan. Ha, ha, ha. Fan klub gap bo'lishi mumkin emas. Oldin men aytdim, o'ylab ko'ray. Ha, yo, yo, yo. Men pultimni tajab kelganman uyga. Ha, sizni bilamiz pultingiz kimdaligini. Uyatirib boshqarilyaptilar. Oxinjonlik o'ynab ko'rasizmi yo taklif qabul qilasiz ustoz takliflarni? O'ynab ko'raman. O'ynab ko'rar ekan. Bugun ana ashulani aytasiz ustoz. Aytadingiz. Ha, aytasiz. Men anaqa qizil kresloda o'tirgan bo'laman, o'ynaysan deysizmi? Bitta bos, qandaq. Yuring. Davom etamiz. Oxinjon. Labi ustoz. O'zi ayoldan qo'rqmaydigan erkakni o'zi yo'q. Dunyoda ikki xil erkak bor. Botir akam aytganlaridek, Xo'jayev. Bittasi xotindan qo'rqadigan, ikkinchisi qo'rqadi bekitadigan, uchinchisi bo'lmaydi deganlar. Shunaqa? Shunaqa ekan. Rahmat. Siz bekityapsiz hech narsani? Yo, yo. Yaxshi ekan. Oxinjon, ixtiyoriy uchta tugmachani bosing. Beginaxonni fan klubi. Bitta fan klub, ikki kishiga fan klublik qilishadi, qoyilman. Demak, bir, ikki, yana bitta. Uch. Marhamat. Televizor chiqib ketdi. Onyx chiqib ketdi. Damas chiqib ketdi. Yexhe, eng qimmati 30 million so'mlik, 20 million so'mlik voucherimiz, iPhone 15 Tropic tur sayohati qoldi. Eng qimmatlari. Bu yoqda esa qiymati arzonlari. Yana ixtiyoriy 3-ta tugmacha Oxirjon. Bir. Ikki. Sovg'a. Ana, qani. O'ttiz million so'mlik voucher chiqib ketdi. Yigirma million so'mlik voucher chiqib ketdi. Ish qilib mana shu iPhone 15 bo'lmasin uchinchisi. Smartfon chiqib ketdi. Ana. Kechirasiz, o'yinimiz oxiriga yetmasdan sovg'a almashib olsak bo'ladimi? Bir-birimizga nisbatan yaxshi kayfiyatda turgan. Otabek, Otabek. Men bitta narsadan diqqat bo'lyapman. Aha.
o'zi ayol kishini bir gal aytganini qilib, bir gal o'zini ham aytganini qilish kerak erkak kishi. Bu ham to'g'ri. Lekin hozir men hayolimda bu uydan haydalgandan boshqa sastabdan ham haydaladim. Ushbu bosh homiyimiz Amat savdo belgisidan shu sovg'alarni qabul qilasizlar. Ana endi qulpni olsam bo'ladi. Endi rahmat, rahmat. O Samarqand nonlari ham bizga menimcha. Rahmat, rahmat. Lekin ustoz bir narsani aytish kerak-da. Biz o'zbek yigitlarimiz, biz o'zbek yigitlarimiz. Mana shu Oxinjon akamga o'xshab boshqa ayollarimizni hurmat qilganimiz uchun ham gaplarga xo'p deymiz. Shuni yaxshi bilib qo'ying. Sog' bo'ling opajon, salomat bo'ling. Ayolni hurmat qilmagan erkak men nazarimda erkak emas. Haqiqiy erkaklar ayolni hurmat qiladi. Oxinjon aka bosing aka. 12-ta bitta sezonda top olamiz aka. Eng katta yutuq nima qoldi hozir? iPhone 15. Men sizga ko'nadigan sovg'a beraymi hozir? Ha? Siz ko'nadigan sovg'a beraman. Qani ko'narmikasiz? Hop. Bitta skuter beraman. Bitta smartfon ham beraman. Yoki bitta kir mashinam ham bitta smartfon. Qalay bo'ldi? Qaysi birini olasiz? O'zingizni qiynamang. Tajang qolinglar, bozorga borganmisiz? Ha? Qaysi bozorga borgansiz? Hamma bozor. Bozorda baraka qilinadi, bir narsa olinganda. Mana to'rtta narsani ikkiga bo'lib aytdim. Hov. Pishitmadimi bozoringiz? Yo'q, hozir uchun davom etar ekanmiz. O'ynaysiz? O'ynang. Davom etamiz. Mana deb. To'rtta tugbacha, to'rtta sovg'amiz qolsin. Hurmatli Mobius hamda Yusel abonentlari, bir necha daqiqadan so'ng yana mana shu to'rtta sovg'a chiqib ketgandan keyin biz ikkinchi smartfon egasini aniqlaymiz. 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuboring. Tez harakat qiling. Bir kunlik internet paket xarid qiling. Balki smartfon sizga bo'lishi mumkin. 1 2 3 4. To'rtta sovg'a chiqib ketyapti. Tikuv mashinasi chiqib ketdi. Ushbu mashinasi ham chiqib ketdi. Tropik tur sayohatda ham chiqib ketdi. Havo sovutgich chiqib ketdi. Gugurt 2 million so'mlik voucher, planshet hamda iPhone 15 qoldi. Bizga hozir tasodifiy raqamlar generator taqdim etsanglar shunda smartfon egasini aniqlab olsak. Demak, generator. Oxinjon mashtukbachani bosib bering, smartfon egasini aniqlab olaylik. Omadli yurtdoshimiz 97 kodi bilan, demak, Mobius abonent ekanlar. 500 uyog'i 0. Aha, bo'ldi. Xo'p. 2 dona tugmacha, 2 ta sovg'amiz qolsin. Mana shu 2 ta sovg'a chiqib ketyapti, Nigidaxon. iPhone 15 chiqib ketdi. Planshet 2 million so'm hamda gugurt qoldi. Bu nima ekan? 2 million so'mlik voucher. Planshet bilan gugurt qoldi. Kelyaptimi? Arming Oxinjon aka. Endi bir narsa taklif beraman. Sababi bizi homiylarimiz bir ajoyib bu daryodan hali hech kim norizo bo'lib ketgan emas. Bitta narsa mana shu kelin bachadan so'rab oling. Yanami? Nima xolagan bo'lardingiz? Bitta skuter bilan. Skuter. Xaladinlik. Kim minib ketdi skuterni hozir? Skuterni hozir men oldimda ozgina ishim bor ekan, qaytaringmi? Qaytaring. Qulpni oldingiz, qaytaring skuterni. Ha, qaytaring.
Razı mısınız böyle işte teklif ki bir skuter, bir muzlatgeç dediler. Kim? Yok, ben hiç dediğim yok. Oynaysan, oynaysan dedim. Ağzı gepleştiniz ki usta. Ben gelin benimle gepleştim. Hop, bir şey teklif. Bu neden sonra mahçıma? Razı mısın? Yok, gelin başça. Karın. Ben yetken payette yetiş gerekti. Bir skuter. Oldu. Bir muzlatgeç. Yok ya, yok ya, vay. Vay, ne dostum, arkaya kadar. Şimdi. Bitti skuter. Bitti. Hala dinle koşuyor. Ben karşıma. Bir hak gelin. Yok. Ne sıra geliştirme, bir hak gelin. Ben yok, gelişmiyorum. Koşuyor. Yok, yok, yok. Bir de koşuyor muzlatgeç. Yok. Koşuyor. Yok, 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 yok. Koşuyor. Yok. Her şey. Koşuyor. Hake, koşsun ben bir de koşuyor. Ben televizyon koşamam ben. Yok, televizyon ben hala dinle. Lazım mısınız bir? Yok, hala dinle koşuyor. Lazım mısınız? Yok, yok, yok. Gelin, kineyi tohtattırın mı? O zaman kurdunuz bana, onu ikisine demez mi? Ben geliştirelim mi siz gelin? Şahit gelin. Yok, yok, ben yok. Yani gelin ne yapıyorsun? Hake, bir skuter, bir televizyon. Hake, gelin boya koşun iş gerekti, boya. Ya, bak gelin muzlatkış yap, gelin yandı. Yok, muzlatkış yap. Ya, gelin muzlatkış. Yok. Muzlatkış koşun. Gelin kursan böyle, gelin kursan böyle. Muzlatkış koşun. Bir muzlatkış, bir skuter, televizyon yok. Televizyon. Koşayım muzlatkış. Yok. Bir muzlatkış, bir skuter. Aa, kulüp neyle açıp gider mi? Kulüp neydi? Yediniz mi? Koşayım. Kaytarı veremem yere. Yeganım yok. Ekspertizi gibi var ama. Koşayım. Şigizde kızılığı yaptırıp da kalan ekspertizi. Bu megan yap. Ustaz. Bir skuter, bir muzlatkış. Yok, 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 yok. Koşayım, koşayım. Merak edin. Koşayım. Yok. Koşayım. Yok, yok, yok. Yok. Koşayım. Ustaz, holding. Holding. Holding bereket, koşayım. Koşayım. Aman sakın, koşayım. Sizden gitti yaptım ustaz, koşayım. Koşayım, koşayım. Şu akşam ya, koşayım. Koşayım. Merse, kelim, iltimas kıyam tüm mayrı. Rahmat. Yaptıkan rahmat. Ben avada doğrusu müzeffer eke bir nersene ait bahçıvan. Bir de hakikaten planşet, gugur, planşetten mülaka. Ne mesela? Katta miktar turmidilerin homilerimiz Ahmet Savdo belgisi Aloq deb chaqirsinlarda ayamizlar. Tabriklaymiz aka, muborak bo'lsin. Rahmat. Shunaqa saqiy homiyimizdan sovg'a bo'ldi. Skuter hamda muzlatgich rozi bo'lingiz, o'yin to'xtadi. Bitta tugmacha shu sovg'a sizniki bo'lardi. Marhamat. Shu sovg'a sizniki bo'lardi. Azizlar, ishtirokchimiz Oxunjon Samarqand viloyatidan tashrif buyurganlar. Taklif qilingan sovg'aga rozi bo'ldilar. Agar rozi bo'lmaganlarda bugun shu sovg'aning egasi bo'ladilar. Bu planshet. Bu yerda esa nima qolardi? Gugurt. Oxunjon sovg'alar buyursin. Rahmat. Ey, o'zingizga keling. Siz hali uchib yuribsiz shekilli. O'zimdaman, o'zimdaman. Tabriklaymiz. Buyursin sovg'alar. Rahmat. Chiroyli qarsigilar, Oxunjon rahmat. Ha, bo'ling, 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 marhamat. Butun O'zbekiston xalqiga salom deyman. Qo'shrobot xalqiga salom, akalarim, ukalarim, tog'alarimga salom deyman. Jo'lbek akam bilan Eldor akam kuzatishib o'tishibdi. Jo'lbek akamga ham salom deyman. Zarbdordagi Qo'ndiq otamiz oilasiga, ustoz Akram akamiz, do'stlarimiz, ukalarimiz hammasiga salom. Jizzaxlik aka-ukalarimga ham salom yo'llayman. Rahmat. Hammaga rahmat. Oxinjonga qarsigilar, rahmat. Bizda qo'ng'iroq egasi bor, ya'ni smartfon yutib olgan yurtdoshimiz borlar. Lappi, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rtava telekanali boriga baraka telishovsi. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov, tanishsak. Ismim Qoraqalpog'iston Nukus shahri Zafar va Aynur. Aynur, hozir Zo'rtavani ko'ryapsizmi? Aha, ko'ryapman. Tabriklaymiz, sizni smartfon yutib oldingiz. Rahmat, rahmat. Azizlar, Zo'rtava telekanali boriga baraka telishovsi ko'rsatuvimiz yakuniga yetib bormoqda. O'yinimiz bosh homiyisi Amat savdo belgisi. Amat mahsulotlarini xarid qilasiz, stiker o'chir promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Mobius yoki Ucell abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuboring, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degan, nasib etsa qatnashasiz degan umiddamiz. Va ekraningizda call centerlarga tadbirkorlar, do'konchilar
murojaat qilishingiz mumkin. Amas savdo belgisi sizlarga yaxshi biznes taklifini sizga taklif etadi va umid qilamizki, hamkorligimiz zo'r bo'ladi deb. Butun ijodiy jamoamizga, studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarga kattakon rahmat. Mehnatingizga va ketkazgan vaqtingizga rozi bo'lasiz degan umiddamiz. Bir haftadan so'ng Zo'r TV telekanalida juma oqshomida boriga baraka kelishuvida jonli efirda ko'rishamiz degan umiddaman. Ungacha esa albatta o'zingizni ehtiyot qiling va hamisha sog' bo'ling. Amat yog' mahsulotlarini xarid qiling, 78 89 raqamiga SMS qilib yuboring.